salom muxlislar ushbu videoda inson tanasi haqida qiziqarli 10 ta fakt keltirilgan inson tabiatning eng buyuk mo'jizasi uning organizmi esa olimlarni hech qachon hayratga solishdan to'xtamaydi bugun sizni ham lol qilishi aniq bo'lgan qiziqarli faktlar bilan o'rtoqlashamiz birinchi fakt inson tanasi har xil kimyoviy unsurlardan tashkil topgan bir umr davomida tanamizdan ajralib chiqqan xlor moddasi katta katta ta suv havzasini zararsizlantirish ya'ni dezinfeksiyalashga yetar ekan tanamizdan ajralib chiqqan fosfor esa 200 yuz quti gugurt tayyorlashga yetar ekan ikkinchi fakt 60 yil yashagan odam shundan 20 yilni uyquda o'tkazar ekan uyqu o'limning ukasi degan gaplarni bekorga gapirishmaganligiga amin bo'lgan bo'lsangiz kerak uchinchi fakt chaqaloq tug'ilgan paytida tizza qopqog'iga ega bo'lmaydi bu narsa 2-5 yoshlar oralig'ida shakllanadi to'rtinchi fakt inson tanasidagi eng mustahkam qismi bu tuklar bo'lib ular eng oxirida chirishni boshlaydi arxeologlar tomonidan topilgan eramizdan avvalgi ming yillar oldin mumiyalangan jasadlar ichida skeletlardan tashqari yashab qolgan qismi bu tuklar edi beshinchi fakt inson uyqudagi holatida bo'yi uzunroq bo'lishiga nima deysiz chunki yotgan holda odam tanasi bo'sh va erkin holatda bo'lib buning natijasida taxminan 0.8 butun sakkiz santimetrga uzayadi 6 fakt inson organizmi juda ham ko'p issiqlik ajratib chiqaradi bir kunda ajralib chiqqan issiqlik energiyasiga 30 litr suvni qaynatsa bo'lar ekan 7 fakt qon tarkibi esa insoniyat tarixidan oldingi davrdagi dengizlar tarkibi bilan bir xil 8 fakt inson yuragi o'lchami jihatidan mushtdekkina keladi katta odamlarda og'irligi 220-265 grammni tashkil qiladi u bir qisqarishda bitta stakan ya'ni 200 ml qonni haydashga quvvati yetadi 9 fakt oshqozon ham juda ham aqlli bo'lib miya va uning tahlilisiz ham o'z ishini bajaraveradi biz tomonimizdan hech qanday ta'sirlarsiz ozuqa hazm qilish jarayonini olib boraveradi undan ajralib chiqadigan kislotalar esa hatto ruh moddasini ham hazm qilib eritib yuboradi ammo shunisi yaxshiki oshqozon hujayralari kislota ta'siridan ko'ra tezroq harakat qiladi 10 fakt inson terisi katta odamlarda taxmin aniqki 1 kvadrat metrni tashkil qiladi u hayot davomida yangilanishi natijasida 18 kg terini ajratib tashlaydi bu hodisa inson terisining eski hujayralari o'rniga yangi hujayralar bilan almashinuvi natijasida sodir bo'ladi